köksinizni toldirmasin malomatlar, bu dunyodan chiqib oling salomatlar, ko'paymoqda soat sayin tezlik ila har qadamda qiyomatdan alomatlar, turlik tuman dunyo qarash tuzilmishdir, shariatning rishtalari uzilmishdir, pora ila hadiya farqi buzilmishdir, har qadamda qiyomatdan alomatlar, ayol zoti bu o'lkaning sovchilari, odam ovlab kun kechirar ovchilari, kaboirga qo'l uradi hojilari, har qadamda qiyomatdan alomatlar, ba'zan ko'ngil dod soladi sadosizdir, dil faryodi beun chiqar nidosizdir, namozxoni benamozdan hayosizdir, har qadamda qiyomatdan alomatlar, sayrlarga yosh ko'ngillar moyilgohi, markazlarim bezamishdir sayilgohi, sayilgohi fahshlarning mayilgohi, har qadamda qiyomatdan alomatlar, gunohlarga eltuvchi yo'l niqob erur, bid'atlarim nomlari zo'r savob erur, oq soqolli mo'ysafidlar noyob erur, har qadamda qiyomatdan alomatlar, qindan chiqish bilmas olmos shamshirlari, gunohlari oshkor bo'lib kam sirlari, raqsga tushib ket o'ynatar kampirlari, har qadamda qiyomatdan alomatlar, to'ylarida qiz juvonini ko'ring holan, fahsh tuyg'ular bandaylamish bor xayolin, yarmidan ham ko'proq ochiq gul ayolin, har qadamda qiyomatdan alomatlar, gashtaklarin tashkil etmiş ming xandalar, onasining o'g'ilchasi arzandalar, to'y to'rida qorilarmas sozandalar, har qadamda qiyomatdan alomatlar, kiyim yechmiş yunsabotu besh yog'ochlar, uyatdan yuz o'girib olmış qayrag'ochlar, hijobliga kulib qarar yalang'ochlar, har qadamda qiyomatdan alomatlar, etik do'zga qalam tutib oshpazga gul, olimining hamyonini bilmagay pul, yarim vatan erkagi bor yarimta tul, har qadamda qiyomatdan alomatlar, farosati topilmaydi magischalik, hanjari yo hech bo'lmasa bigischalik, rashkniligin bilmas hatto to'ng'izchalik, har qadamda qiyomatdan alomatlar, erta tongda el ishi yo'q azon bilan, kunlarini uchirganlar to'zon bilan, imomlar kun kechirar ihson bilan, har qadamda qiyomatdan alomatlar, dunyo yig'ish mu'minlarga hamroh bo'ldi, faqat kufr shirki ishlar gunoh bo'ldi, uch qavatlik uy qurish ham muboh bo'ldi, har qadamda qiyomatdan alomatlar, da'vo qilib din ishining ostilarin, so'ng yuzaga chiqarib dil ustilarin, ishlatishar fir'avnning ustalarin, har qadamda qiyomatdan alomatlar, uylariga kirsangizgar yig'lagaysiz, to'shaklarda halovatsiz uxlagaysiz, kofirlarning hayotini yo'qlagaysiz, har qadamda qiyomatdan alomatlar, mo'min debon peshonasini o'polmaysiz, ayblarini oy bilan ham yopolmaysiz, namozidan boshqa amal topolmaysiz, har qadamda qiyomatdan alomatlar, sufiylarga yetiyop din haqiqati, hamon baliq ustida der yerning qati, sarqit erur topgan tutgan tariqati, har qadamda qiyomatdan alomatlar, musulmon ko'p islomini bilmaydigan, va albatta islomlardan qilmaydigan, haq aytilsa ming bor bir bor kelmaydigan, har qadamda qiyomatdan alomatlar, unutublar oxiratning sarmoyasin, ariqlarga oqizmishlar haq g'oyasin, er yigitlar sotib yashar hamsoyasin, har qadamda qiyomatdan alomatlar, siyosatlar yolg'onchilik sharhi yo'qdir, diyonatning vazni yengil narxi yo'qdir, mirshablarin o'g'rilardan farqi yo'qdir, har qadamda qiyomatdan alomatlar, sinib barbod etilgan din o'choqlari, yot quchoqni qarshi olar quchoqlari, bismillah deb aroq sotar olchoqlari, har qadamda qiyomatdan alomatlar, qir'adirda ibodatga saharlidir, poytaxtlarda bir zumda yo'q shaharlidir, savdolarda ilondan ham zaharlidir, har qadamda qiyomatdan alomatlar, dilni tirnar Buxoroning zorilari, ta'sir etmay qo'ygan hadis dorilari, naqshband deb kun kechirar qorilari, har qadamda qiyomatdan alomatlar, ko'ring peshvo bir dargohga yig'ilarlar, dunyoda tinmay pulni sog'inarlar, zangi oti xoliq debon sig'inarlar, har qadamda qiyomatdan alomatlar, ilmlisi tamom soxta yo'li kengdir, o'ng tomoni kamyob ammo so'li kengdir, pora olish havo olish ila tengdir, har qadamda qiyomatdan alomatlar,
ilm istemez dergahlarda talibleri, para bilen galib, yani galibleri, hudanı mı bilmeyi yaşar tabibleri, her kademde kıyametten alametler, haram kanlı peşaneye sürketilmiş, fahş yollar mektepte yok görsetilmiş, adam aldaş derslik ile örgetilmiş, her kademde kıyametten alametler, topgan tutgan rohatlari bir onidir, mangulikka singib ketar dil fonidir, payg'ambarga ergashganlar falonidir, har qadamda qiyomatdan alomatlar, din o'qigan uzlatlarda yurmoq istar, faqatgina o'z ahlini ko'rmoq istar, hadis bilgan yer ostiga kirmoq istar, har qadamda qiyomatdan alomatlar, dunyo mushtoq o'tmishdagi rijollarga javobini topa olgan savollarga, butun dunyo to'lib bo'ldi dajjallarga, har qadamda qiyomatdan alomatlar, odam borki kasb hunarda ayyor bo'ldi, gunoh desa haqdan kechar sayyor bo'ldi, Iso ibn Maryam kelsa tayyor bo'ldi, har qadamda qiyomatdan alomatlar, ertayu kech bulbullarga otib handa, qarg'alarning kuni tug'di gul chamanda, Ya'juj sifat qavm ilg'or bo'ldi fanda, har qadamda qiyomatdan alomatlar, qanotidan ayri elning toirlari, o'lib bo'lgan ma'rifatga doirlari, fohishadan o'tar xalqning shoirlari, har qadamda qiyomatdan alomatlar, mo'min bo'lib uxlar tongda sharob otar, namoz vaqti g'usl vojib holda yotar, bir kun masjid qurar keyin sarbas sotar, har qadamda qiyomatdan alomatlar, olim degan da'vo ila yurishadi, minbarlarda savlat to'kib turishadi, ammo taqvo desa yuzlar burishadi, har qadamda qiyomatdan alomatlar, atrofini qurshab turli xil pechaklar, bahar kelmay yulinmishdir gul chechaklar, qiz chiqishi noyob erur kelinchaklar, har qadamda qiyomatdan alomatlar, ahdilmayib qattiq erur sinovlari, qorni ko'mir aylab bo'lgan qalovlari, maslahatga muhtoj emas kiyovlari, har qadamda qiyomatdan alomatlar, ko'ring mo'min degani ne holidalar, uyat bilmay qotib ketdi ne deydalar, hojalarin tug'ar bo'ldi volidalar, har qadamda qiyomatdan alomatlar, mardlik degan tuyg'u qochmish erkaklardan, oppoq paxta qattiq erur tirgaklardan, or so'zini tinglab faqat ertaklardan, har qadamda qiyomatdan alomatlar, yig'lashlikdan na foydadir o'pka to'lib, uzlatlarni eng oxirgi chora bilib, qochdik endi bu dunyodan top-top bo'lib, har qadamda qiyomatdan alomatlar, Robbim iymon nurlariga to'lib olaylik, madad bergin endi odam bo'lib olaylik, Alloh Alloh omon eson o'lib olaylik, har qadamda qiyomatdan alomatlar, har qadamda qiyomatdan.